Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Abraham aslida Arsenalga o'tishi kerak edi. U nega Romaga kelib qoldi? Vaziyat o'zgarib ketdi. Romaning asosiy hujumchisiga aylangan Temi Abrahamga Arsenal jiddiy qiziqqan edi. Kanonierlar yozda Chelsea'dan bu futbolchini olish uchun Alexander Lacazette'ni sotib olib yuborishga qaror qilgandi. Mikel Arteta vakillari Abraham bilan uzoq muddatli muzokara olib bordi. Tomonlar har jihatdan kelishuvga erishgan pallada Chelsea bu transferdan bosh tortdi. Aristokratlar Abraham transfer borasida ashaddiy raqib bilan muzokara qilishni ham istamadi. Ma'lum bo'lishi Arsenal iste'dodli hujumchi uchun Romadan ancha ko'p mablag' taklif qilgan bo'lsa-da, Temi Rimga jo'natildi. Rimliklar bosh murabbiy Jose Mourinho kerakli futbolchi uchun 40 million euro sarfladi. Real Madrid jamoasi Mbappe'ni olish uchun bir yulduzdan voz kechdi. Endi u kerak emas. Real kelasi yozda bir nechta katta transferlarni amalga oshirishga qaror qilgan. Madridliklarning asosiy nishoni sifatida PSG hujumchisi Kylian Mbappe belgilangani barchaga ma'lum. Fransiyalik futbolchi yozda erkin agentga aylansa-da, uni olib kelish uchun kattagina mablag' sarflanish kerak bo'ladi. Qirollik klubi rahbariyati qo'shimcha mablag'ga ega bo'lish uchun birinchi navbatda Eden Hazard'ni sotib yuborishga qaror qildi. 30 yoshli belgiyalik hujumkor futbolchi Chelsea'ni olib kelgandan beri o'z darajasida o'ynay olgani yo'q. U ko'p jarohat olmoqda va shu tufayli jamoaga foyda keltirmayapti. Chelsea muxlislari bir guruh futbolchilarga qarshi chiqmoqda. Tuxil bir qarorga kelish kerak. Chelsea'ning ashaddiy muxlislari jamoaning bir necha futbolchilari Premier Liga qaydnomasiga kiritilganiga qarshi chiqmoqda. Ular Ross Barkley, Malang Sar, Lewis Baker va Ruben Loftus-Cheekni jamoa ro'yxatidan chiqarib tashlashni talab qilyapti. Bu futbolchilarning birortasi yangi mavsumda maydonga tushgan yo'q. Thomas Tuchel keyinchalik ham butun mavsum davomida ularga ishonch bildirmasligini ochiq bayon qilgan. Muxlislar yuqorida nomi keltirilgan futbolchilar jamoada bekorga joy egallab turgandan norozi. Ular bu o'yinchilar o'rniga iste'dodli va jamoaga foydasi tegadigan ijrochilarni olib kelish kerakligini ta'kidlayapti. Chelsea yozgi transferlar vaqtida bosh murabbiyga kerak bo'lmaganlarni boshqa jamoaga o'tkazib yuborishga harakat qilgan bo'lsa-da, ayrimlarga yangi ish joyi topilmadi. Osiyo Chempionlar Ligasi Masharif 90 daqiqa o'ynagan bahsda Al-Nasr Traktor Tozni mag'lub etib, chorak finalga yo'llanma oldi. Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqich doirasidagi navbatdagi bahs yakuniga yetdi. Saudi Arabistonning Al-Nasr klubi Qatarda o'tgan bahsda Eronning Traktor Tozi jamoasini mag'lub etdi. O'yindagi yagona golni Vensan Abubakar forslar darvozasiga kiritib, arablarga 1-0 final yo'llanmasini taqdim etdi. Yakuniy hisob 1-0. Natijada Traktor Tozi musobaqa bilan xayrlashdi. Al-Nasr esa turnirdagi ishtirokini davom ettiradi. Yetish joiz ushbu bahsda o'zbekistonlik yarim himoyachi Jaloliddin Masharipov mezbonlar safida eng faol futbolchilardan biri bo'lib 90 daqiqa to'p surdi. Davron Fayziyev Manchester United Newcastle o'yini payti Angliya tarixidagi rekord qayd etildi. Manchesterning boshqa jamoasi o'yiniga e'tibor kamayib ketdi. Taniqli sharhlovchi Davron Fayziyev Telegramdagi sahifasida o'tgan haftaning e'tiborga molik voqealar haqida fikr bildirdi. Angliyada o'tgan haftaning televizion reytinglari e'lon qilindi. Garchi hafta davomida katta olamshumul voqealar kuzatilmagan bo'lsa-da, Angliya tarixidagi rekord qayd etilgan. Bu APL 4-chi turdan o'rin olgan Manchester United Newcastle o'yini paytida sodir bo'lgan. Uchrashuvni 8 milliondan ortiq angliyalik tomosha qilgan. Bu nafaqat futbol, balki butun televizion dasturlar rekordi. Sababini bilasiz. Barcha Ronaldoning qaytish debyutini kuzatgan. Qizig'i paralel ravishda Manchester City Leicester bilan o'ynadi va bu uchrashuv auditoriyasi keskin pasaydi. Eslatib o'taman, City Ronaldoga pul ayadi degan gaplar paydo bo'lgandi. MU esa transfer xarajatlarini dastlabki kunlardagi 7-chi raqamli futbolka sotishdan chiqarib bo'ldi. Angliyada futbol translyatsiyasi tomoshabinlari soni bo'yicha avvalgi rekord o'tgan mavsumdagi Liverpool Manchester United o'yiniga tegishli. Uning mamlakatdagi auditoriyasi 4.8 millionni tashkil etgan, dedi Davron Fayziyev. Ronaldoning kelgani menga yoqmadi. Bunday bo'lishini kutmagan ekan. Liverpool bosh murabbiy Jurgen Klopp debyut uchrashuvida Manchester United uchun 2 gol urgan Cristiano Ronaldoning Premier Ligaga qaytganiga munosabat bildirdi. Men Ronaldoning Unitedga kelganidan xursand emasman. Afsuski, u juda yaxshi futbolchi. Men uning Premier Ligaga qaytganidan hayron bo'ldim. Ronaldo Juventusdan ketish haqida gaplarni eshitganimda ham hayratga tushgandim. Bunday bo'lishini kutmagandim. Cristiano Cityga o'tayotgani haqida gap tarqalganda United qay ahvolga tushishini qiziq tuyuldi. Lekin MU o'z vaqtida harakat qilib, uni o'z safiga qo'shdi. Ular istagani qilishi mumkin, dedi Jurgen Klopp. Toshkentda dzyudochi pichoqlanish oqibatida vafot etdi. Yana bir qotillik.
Toshkent shahrida qashqadaryolik dzyudochi Kamoliddin Rasulov boshqa sportchi Shete tomonidan pichoqlanish oqibatida vafot etgan. Bosh prokuratura matbuot kotibining bergan ma'lumotiga ko'ra, 13 sentyabr kuni soat 21:30 da fuqaro Shete tanishi Kamoliddin Rasulovga qo'ng'iroq qilib, undan xarid qilib olingan vitaminni tavsiyaga ko'ra iste'mol qilgan natijasida sog'lig'i yomonlashganini, shifokorlar bu kasallikning davosi yo'qligini bildirganini aytib, uni uy oldiga chaqirgan. Ular ko'rishgach o'zaro janjallashib qolib, Shete yonida olib chiqqan oshxona pichog'i bilan Kamoliddin Rasulovni turli sohalarga bir necha bor otib urib, qasddan o'ldirgan. Holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atildi. Bu borada Go Sport nashri xabar bermoqda. Biz esa marhumning yaqinlariga o'z ta'ziyamizni bildirib qolamiz. Ancelotti Chempionlar Ligasi Realni doim biz barcha titullar uchun kurashamiz. Real Madrid jamoasining sevimli turnir haqida gapirdi. Carlo Ancelotti'ning ta'kidlashicha Realga bu mavsum ushbu turnirda oson bo'lmaydi. Real Chempionlar Ligasi favoritimi yo'qmi aytish biroz qiyin. Biz har doimgidek titul uchun kurashamiz. Bunga bor e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Gap aynan shunda. Umuman biz hamma titullar uchun kurashamiz. Interda yangi g'oyalar, kuchli o'yinlar bor. Jamoa yaxshi o'yin ko'rsatib kelmoqda. O'zaro bahs juda ochiq kechadi. Chempionlar Ligasi Realni doim ilhomlantiradi, ammo sport oson bo'lmaydi. Inter juda ajoyib jamoa, uning murabbiyi ham juda kuchli, deydi Carlo Ancelotti. Eslatib o'tamiz, Inter va Real Madrid o'rtasidagi uchrashuv 15 sentyabr kuni soat 23:59 da boshlanadi. Pelening qizi otasining operatsiyasidan keyingi holati haqida aytib berdi. Afsonaviy Pelening qizi Kelly Nascimento o'z otasining sog'lig'i borasida to'xtaldi. 80 yoshli braziliyalik yo'g'on ichagidan o'smani olib tashlash uchun operatsiya qilingandi. Aql bovar qilmas darajadagi qo'llab-quvvatlov uchun hammaga chin yurakdan minnatdorchilik bildirmoqchiman. U operatsiyadan keyin o'zini yaxshi his qilmoqda. Unda qandaydir og'riq yo'q va kayfiyati yaxshi. 1-2 kundan keyin u reanimatsiya bo'limidan odatdagi bo'limga o'tadi va keyin uyga qo'yib yuboriladi. U kuchli, shifokorlarning ajoyib jamoasi va butun dunyodagi insonlarning muhabbati va g'amxo'rligi bilan u hamma narsani yengadi, deb yozdi Kelly o'z Instagramida. Roma transferlarni to'xtatmaydi. Mourinho Shomurodovning eski raqobatchisini Rimga taklif qildi. Roma yengilmas klubga aylanmoqda. Jose Mourinho Romada katta islohotlarni boshlab yuborgan. U jamoani Yevropa Chempionlar Ligasida muntazam ishtirok etadigan qudratli jamoaga aylantirish ustida ish olib bormoqda. Hozircha klub rahbariyati portugaliyalik murabbiyga to'liq ishonch bildirib, uning istaklarini so'zsiz bajarmoqda. Yozda Mourinho talabiga ko'ra yarim himoyadan boshqa barcha pozitsiyalar to'liq yangilandi. Jose tanlagan tezkor hujumchilar Temi Abraham va Eldor Shomurodov, ishonchli darvozabon Rui Patricio, chap qanotga Matias Vina, markazga Roger Ibanez va o'ng tomonga Brian Reynolds olib kelindi. Bu o'zgarishlar UEFA Konferensiyalar Ligasi va A seriyaning dastlabki turlarida o'z samarasini berdi va rimliklar ketma-ket 5 ta rasmiy uchrashuvni o'z foydasiga hal qilishni uddaladi. Yangilanishlarga qaramay, Mourinho'ning o'zi hali jamoa yuqori marralar, xususan Scudetto'ni qo'lga kiritish uchun kurashishga qodir emas deb hisoblamoqda. Uning aytishicha, jamoaning hozirgi qudrati Juventus, Inter, Atalanta, Napoli bilan tengma-teng raqobatlashish imkonini bermaydi. Ana shu maqsadga erishish uchun Roma grand klublar da'vogarlik qilayotgani futbolchilarni himoya olib kelishni rejalashtirmoqda. Yozgi transferlar vaqtida Roma bosh murabbiyiga kerak bo'lgan 2 futbolchini olishga ulgurmadi. Rimliklar Barcelona himoyasi Clement Langley va Myuhen Gladbachning Borussiyasida ishonchli o'yin ko'rsatayotgan Denis Zakariyaga xaridor bo'lgandi. Bu iste'dodli ijrochilarni ko'hna qit'aning bir qator klublari o'z safida ko'rmoqchi edi. Rim klubi mutasaddilari Langley va Zakariya transfer ustida ish olib borayotgan bir paytda Mourinho yana bir yangi futbolchini taklif qilish kerakligini ta'kidlamoqda. Portugaliyalik mutaxassis futbol asoslarini Romada o'rgangan Gianluca Scamaccani ortga qaytarishni istayapti. O'zbekistonlik futbol muxlislariga ma'lumki, jismonan baquvvat hujumchilar sirasiga kiradigan Scamacca o'tgan mavsumni Genovada o'tkazdi va asosiy tarkibga kirishda Eldor Shomurodovning asosiy raqobatchisi edi. Genoa klubi murabbiylari ayrim uchrashuvlarda Shomurodov va Scamacca tandemini maydonga tushirdi. Har holda bu o'z samarasini berganligini bilamiz. Har ikki hujumchi mavsumni 8-tadan gol bilan yakunladi. Gianluca Scamacca Italiya yoshlar terma jamoasida yetakchilik qobiliyatini namoyish qilib kelmoqda. Roberto Mancini yosh futbolchini milliy terma jamoaga ham jalb eta boshladi. Mourinho uni Realdan ijaraga olingan Borja Mayoral o'rniga olib kelmoqchi. Mayoral ichki raqobatda Abraham va Shomurodovga yutqazyapti. Qolaversa mavsum oxirida ispaniyalik hujumchining ijara muddati yakunlanadi. Real bosh murabbiy Carlo Ancelotti ham qurolli klubi tarbiyalanuvchisini zaxirada qolayotganidan xavotirlanib, uni Rimdan ketishga chorlamoqda. Scamacca yosh bo'lishiga qaramay, Niderlandiyaning PSV, Zvoli, Italiyaning Cremonese, Ascoli, Genoa kabi jamoalarda o'ynab katta tajriba to'pladi va ayni paytda Sassuolo sharafini himoya qilmoqda. Jose Mourinho A-seriyaning 3-uchinchi turida Scamaccaning harakatlarini bevosita kuzatishga muvaffaq bo'ldi. Bosh murabbiy sifatida 1200 uchrashuvni o'tkazgan portugaliyalik mutaxassisga shogirdlari 2-1 hisobidagi g'alabani tortiq qildi.
Hal qiluvchi golga Eldor Shomurodov ham muallif bo'ldi. Janlukas Kamaki 2-chi bo'limda maydonga tushib, oxirgi daqiqalargacha faol o'ynadi. Agar Jozi Mourinyoning rejasi amalga oshsa, kelasi mavsumda Roma hujum uchligi jismonan baquvvat futbolchilar Temi Abraham, Eldor Shomurodov va Janlukas Kamakadan tarkib topadi.